Sting yangi ichimligini tatib ko'ring. Yorqin ta'm va tetiklantiruvchi quvvat, qulay va zamonaviy qadoqda. Sting har lahzani quvvatlang. Hayvonlar haqida 100 ta fakt. Qani ketdik. Agar siz hozir kanalimga obuna bo'lsangiz, men mushuklar uchun 1 gram yegulik ajrataman. Har bir yangi obunachi mushuklarga 1 gram taom degani. Demak, agar ushbu videodan 1000 ta obunachi kelsa, bu 1 kilogram yegulik ajrataman degani. Shuning uchun hoziroq obuna bo'ling, mushuklarni to'ydiring va meni bankrot qiling. Kitlarning yuragi har daqiqada atiga 9 marta uradi. Akula doimo harakatlanmasa, u nafas ololmaydi. 8 oyoqda 3 ta yurak bor. Tuyada ko'zlarini qumdan himoya qilish uchun 3 qatlamli kiprik mavjud. Fillar odamlar ishlata olmaydigan tovushlarni chiqarishi mumkin. Kengurular orqaga yura olmaydi. Qushlarga ovqatni yutish uchun gravitatsiya zarur. Kapalaklar ta'mni oyoqlari bilan his qiladilar. Chumollar hech qachon uxlashmaydi. Arilar ko'zlarini ustida soch o'sadi. Chivinlarda tishlar mavjud. Tarantul o'rgimchagi ovqatsiz 2 yilgacha yashay oladi. Xameleonlar ko'zlarini bir vaqtda turli yo'nalishlarda harakatlantira oladi. Filning tishi 8 kilogramgacha bo'lishi mumkin. Hasharotlarning qoni sariq bo'ladi. Sigirlar o'rtacha 16 marta hojatxonaga boradi. Yagona akillamaydigan itni turi basenji hisoblanadi. Delfinning miyasi faqat yarimi uxlaydi. Burgalar faqat sakrab harakatlana oladi. Begemotlar suv ostida tug'iladi. Oqqushlar tanasida 25 mingdan ortiq patlarga ega. Ilon baliqda 12 ta chiroqni yoqishga yetarli energiya mavjud. Ilonlarning ko'zida qovoq yo'q. Sichqonlarni qitiqlasangiz kulishlari mumkin. Ko'r sichqonlar bir kechada 300 metrgacha uzunlikda tunnel qazishlari mumkin. Eng baxtli hayvon kvokka hisoblanadi. Dengiz mushuklari 25 daqiqagacha nafasni ushlab turishi mumkin. Jirafalarda tovush paychalari yo'q. Shuning uchun ular gapira olmaydi. Kitlar 20 kilometr uzoqlikkacha baqira olishadi. Otlar yaxshi xotiraga ega. Ular eski uchrashgan odamlarni eslab qolishi mumkin. Zebralar yirtqichlardan qochish uchun zigzag bo'lib yurishadi. Koalalarning barmoq izlari insonnikiga o'xshaydi. Timsohlar tilini chiqara olmaydi. Asl arilar odam yuzini eslab qolishi mumkin. Mushuklarning yurak urishi odamnikidan tezroq. Qushlar tishsiz tug'iladi. Itlarning burni nam bo'lishi hidni yaxshiroq sezishi uchun. Yer yuzida chumollar soni odamnikidan million marta ko'p. Ko'p baliqlar uxlamaydi, faqat dam oladi. Qarg'alar odamni yodida saqlaydi va o'ch olishi mumkin. Shokolad itlar uchun zaharli. Koalalar uchrashganda bir-birini quchoqlashadi. Mushuklarning har bir qulog'ida 32 ta mushak bor. Ko'r sichqonlar uchish qobiliyatiga ega yagona sut emizuvchi hisoblanadi. Oq ayiqlar chapaqay hisoblanadi. Hatto meduza o'lgandan keyin ham chaqishi mumkin. Go'ng qo'ng'izlari o'z tana vaznidan 50 barobar og'ir yukni ko'tara olishadi. Krevetkaning yuragi boshida joylashgan. Shilliqutlar 3 yilgacha uzluksiz uxlashi mumkin. Yo'lbarsning nafaqat terisi, balki tanasi ham chiziqlidir. Dengiz otlari bir-birini qo'l ushlashib suzishadi. Tovusning ko'zi uning miyasi hajmidan kattaroq. Qushlarning suyaklarini ichi bo'sh bo'ladi. Pingvinlar ucha olmaydi. Ko'rshapalaklarning 1000 dan ortiq turi mavjud. Qarg'a jufti bilan butun umr yashaydi. Dengiz yulduzining miyasi yo'q. Baliqlar ko'zlarini yuma olmaydi. Ko'p mushuklar suvdan qo'rqadi. Qushlar kompas kabi yer magnit maydonini sezadi. Mushuklar mo'ylovi bilan joyga sig'ish yoki sig'masligini o'lchashadi. Panda kuniga 30 kilogram bambuk yeydi. Bo'rilar bir martalik ovqatda 9-10 kilogram go'sht yeya oladi. Berkut soatiga 250 kilometrdan ortiq tezlikda uchishi mumkin. Qurbaqaning zahri 2200 kishini o'ldirishi mumkin. Arslonlar 2 yoshgacha to'lguncha bo'kir olmaydi. Skunslar o'zini himoya qilish uchun sassiq hid chiqaradi. Akulalar dinozavrlardan oldin yashagan. Erkak pingvin ayol pingvinni qo'lini so'rash uchun tosh sovg'a qiladi. Yelkan baliq eng tezkor baliq bo'lib, soatiga 115 kilometr tezlikka yetadi. Tovus tovuqlar oilasidagi eng chiroyli qush hisoblanadi. Yangi tug'ilgan filcha taxminan 100 kilogram vaznga ega. Qushlarning yuragi bir daqiqada 1000 marta uradi. Hindistonda taxminan 50 millionta maymun yashaydi. Baliqlar ham suv ichishadi. Ko'k kitning vazni 30-40 ta filning vazniga teng. Tishli baliqning butun tanasida ta'm sezuvchi retseptorlar joylashgan. Lamalar tuyog'i mavjud emas. Tuyalar 2 haftagacha suv ichmasdan yashay oladi. Do'stlar, siz ham YouTube'da o'z kanalingiz bo'lishini xohlaysizmi? Lekin nimadan boshlashni bilmaysizmi? Hozir ko'pchilik shunday xatoga yo'l qo'yadi. YouTube kanalni o'zi ochadi, noto'g'ri nom tanlaydi, dizayn va so'zlamalarni xato qiladi va natijada bunday kanal hech qachon rivojlanmaydi.
Shuning uchun biz sizga tayyor YouTube kanal ochib beramiz. Kanalingiz uchun unikal nom topamiz, sifatli banner avatarka tayyorlaymiz va kanalingizni rekomendatsiyaga chiqadigan qilib sozlab beramiz. Hattoki hozirda ko'pchilik duch kelayotgan raqam bilan tasdiqlash muammosini ham hal qilib beramiz. Agar siz ham YouTube'da o'z kanalingizni boshlamoqchi bo'lsangiz, ekrandagi admin profiliga YouTube kanal so'zini yozib qoldiring. Biz esa sizga batafsil ma'lumotni yuboramiz. Ba'zi kapalaklar kattaligi odamning kaftidek bo'lishi mumkin. Chigirtkalar tana uzunligidan 20 baravar uzoqlikka sakraydi. Ko'k kitlar yer yuzidagi eng katta hayvonlardir. Delfinlar bir-birlariga ismlar beradi. Chayonlar qorong'ulikda nur sochadi. Toshbaqalar tovushlari bilan jinsi ajratiladi. Chau-chau itining tili ko'k rangda. Ko'pchilik itlar ranglarni ko'rmaydi, faqat ko'k va sariqni ajratadi. Ko'p baliqlar sovuqqon bo'lishadi. O'rtacha tovuq yiliga 200 ta tuxum qo'yadi. Agar sher bilan oq ayiq urushsa, oq ayiq yutib chiqadi. Qizil pandalar illiq bo'lishi uchun mo'yna dumini adyol sifatida ishlatadi. Chaykalar sho'r suv ichishi mumkin. Baliqlar suv ostida ham ranglarni ko'ra oladi. Mushuklar 100 dan ortiq turli tovush chiqaradi. Itlarning qulog'i odamnikidan ko'ra sezgirroq. Ilonlar quloqsiz. Ular tovushni tanasi orqali sezadi. Mushuklar 20 yil ham yashashi mumkin. Yo'lbarslarning chiziqlari barmoq izi kabi unikal. Mushuklarning ko'z qorachig'i chiziq bo'lib ochiladi. Baliqlar ovoz ham chiqaradi. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, kommentariyada keyingi 100 ta fakt kim yoki nima haqida bo'lishini yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.